Strategiyada 10 kilogramdan ortiq vazn tashlash, tinimsiz sport bilan shug'ullanish, parhezsiz ozish. Bugungi kunda aynan mana shu gaplar ko'pchilik yurtdoshlarimizni aldanib qolishiga sabab bo'lmoqda. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Salomatlik sari bir qadam ko'rsatuvning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ko'pchilik yurtdoshlarimiz uchun foydali, shuning bilan birgalikda manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Sababi bugungi ko'rsatuvimiz orqali siz aynan semizlik bilan qiynalayotgan bo'lsangiz va sizni ko'plab savollar qiziqtirayotgan bo'lsa, mana shu savollarga javobni bugungi ko'rsatuvimiz orqali topishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizning mehmoni esa aynan mana shu soha bo'yicha mutaxassis Feruza opa bo'ladilar. Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun ayni damda shu semizlik bilan qiynalayotgan teletomoshabinlarimizga qo'ldan kelgan yordamni berishga va o'zimni bilim tajribalarim bilan bo'lishishga sizlar bilan tayyorman. Bilasizmi, bugungi kunda aynan semizlik juda ham ko'pchilik yurtdoshlarimizni qiynab kelmoqda va aynan shu semizlikka qarshi kurash borasida ko'plab mahsulotlarni sotib olishadi va aldanib qolishadi. Ba'zan esa organizmning boshqa qismlariga ham nojo'ya ta'sir ko'rsatgan holatlari bo'ladi. Keling, ko'rsatuvimizning dastavvalda aynan umuman olganda semizlik qanday kelib chiqadi, buning kelib chiqish sabablari nimalardan iborat, mana shular haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Tushunarli. Xo'p, semizlik bu avvalambor birinchi navbatda harakat kamligidan, noto'g'ri ovqatlanishdan, to'g'ri turmush tarzini amalga oshirmaslikdan yuzaga kelib chiqadi. Albatta buni siz hozir oldini olmasangiz, bir paytlar o'zimda ham bo'lgan shu ortiqcha vazn, hozir ham bor bu ortiqcha vazn va men shu bilan kurashib kelyapman. Aynan shu mahsulotlar orqali men o'zimga kerakli vaznga erishishga harakat qilyapman. Bizani bu mahsulot aynan sizdagi o'sha ortiqcha qancha kilogramm vazndan xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, shu vazndan xalos bo'lishga sizga yordam beradi. Ko'rsatuvimiz avvalda aynan mahsulot haqida ma'lumot berib o'tdingiz. Menimcha aynan semizlikka qarshi kurashayotgan yurtdoshlarimiz uchun bu foydali ham bo'ldi deb o'ylayman. Keling, shunday ekan, ayni paytda mana shu mahsulotlarning tarkibi nimalardan iborat, organizmning boshqa qismlariga hech qanday zarar keltirib chiqarmaydimi, shular haqida gapirib bersangiz. Tushunarli. Xo'p, mahsulotimiz tarkibi hammasi tabiiy giyohlardan va vitamin komplekslaridan tashkil topgan. Organizmga zarar bermaydi, o'ziga o'rgatib qo'ymaydi, doimiy muntazam ichib yurish ham talab qilinmaydi. O'zingizdagi ortiqcha vaznni tashlab olguningizcha qabul qilasiz va o'sha vaznga ega bo'lganingizdan keyin to'xtatib, o'zingizni turmush tarzingizni yo'lga qo'ysangiz, ya'ni ortiqcha harakatni ozgina ko'paytiramiz, ko'proq yurish mashqlarini bajaramiz va to'g'ri ovqatlanishga rioya qiladigan bo'lsak, xudo xolasa bu vaznni qayta yig'ib olmaymiz degan umiddaman. Sababi o'zimda ham hozir aynidan o'sha narsa kuzatilyapti. To'g'risi o'zimni ko'p marta aytib o'tyapman. Sababi o'zimda bir oy oldin 96 kilogramm vazn bo'lgan. Hozir mana shu mahsulotni men bir oy davomida iste'mol qilishni boshladim va hozir 83 kilogramm vaznga tushdim. Lekin hali to'xtab qolish niyatim yo'q. Men 65 kilogramm vaznga tushgunimcha bu mahsulotni iste'mol qilish payiga tushganman. Agar inson aynan mana shu mahsulotni iste'mol qilish mobaynida boshqa bir dori vositasini ham iste'mol qilayotgan bo'lsa, bular reaksiyaga kirishib nojo'ya ta'sir qilishi mumkinmi? Yo'q, albatta, bemalol bu mahsulotni boshqa dorilar bilan qabul qilsa bo'ladi. Sababi bu mahsulotimiz dori vositasi bo'lmaganligi sababli boshqa dorilar bilan reaksiyaga kirishmaydi, nojo'ya ta'sirini ko'rsatmaydi va organizmga hech qanaqa zarar keltirib chiqarmaydi. Albatta, agar shu mahsulot sizni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi raqamlarimizga murojaat qilib, bemalol mutaxassis bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Mutaxassis sizga ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan holatda tavsiya va maslahatlarni berib o'tadi. Eslatib o'tamiz, mutaxassisning tavsiyalarini va maslahatlarini olish mutlaqo bepul hisoblanadi. Shu bilan birgalikda, agar ushbu mahsulot sizni qiziqtirib sotib oladigan bo'lsangiz, uyingizgacha yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul hisoblanadi. Ya'ni yetkazib berish mobaynida sizdan hech qanday pul talab etilmaydi va yana ustunlik jihatlaridan biri aynan ayollar bilan ayol mutaxassislar, erkaklar bilan erkak mutaxassislar bog'lanishadi va siz aynan mana shu borada o'zingizdagi barcha kamchiliklarni ularga bemalol aytishingiz mumkin bo'ladi va sizdan kelib chiqqan holatda ular sizga kerakli mahsulotlarni tavsiya qilib o'tishadi. Bilasizmi, bugungi kunda aynan ko'pchilik, ayniqsa yoshlarimizda semizlikka moyillik kundan kunga oshib bormoqda. Buning asosiy sababi nima? Buning asosiy sababi boya aytib o'tganimdek, biz vaqtida ovqatlanmaymiz, noto'g'ri ovqatlanamiz. Hozir ko'pchilik yoshlar fast food mahsulotlarini ko'p iste'mol qilish va bu mahsulotlar organizmda ortiqcha yog' yig'ilishini va gormon buzilishiga sabab bo'ladi. Biz o'zimiz bilmagan darajada o'zimizga ortiqcha vazn yig'ib qo'yamiz. Agar biz bu narsani nazoratga olmasak, harakatimizni o'zini normal holatiga olib kelmasak, ya'ni jismoniy harakat bilan shug'ullanmasak, aytaylik oddiy yurish
kun davomida kechqurun 1 soat 10 ming qadam hech bo'lmaganda yursangiz, siz o'zingizdagi ortiqcha vaznni kontrol qila olasiz, ya'ni nazorat qila olasiz. Xalq orasida shunday gaplar ham yuradi. Aynan semizlikning asosiy sabablaridan biri bunga stress ham sabab bo'la oladi kabi so'zlar ham yuradi. Aslida bu qanchalik to'g'ri? Albatta, bu ham to'g'ri. Sababi ko'pchilik ayollarimiz uyda qanaqadir muammo bo'lib qolsa yoki turmush o'rtog'i bilan urushib qolsa, stressli holat bo'lsa, ishda qanaqadir muammo bo'lsa, o'sha stress oqibatlarida ko'p noto'g'ri ovqatlanish holatlari bo'ladi va ko'proq shirinliklarga moyillik ortadi va shirinlik o'zimiz bilmagan holatda ko'p yeb qo'yamiz. Shuni oqibatida ham odamda gormon buzilishi bo'ladi va o'shani ta'sirida inson o'zidagi ortiqcha vaznni yig'ib oladi. Bizning mahsulotlarimizdan foydalanib ko'rsangiz, aynan mana shu Doraslim mahsulotimiz bu organizmda yig'ilgan ortiqcha yog'larni, ya'ni siz eritib tushira olmayotgan yog'larni eritishga yordam beradi. Ishtahani bloklab beradi, ya'ni shirinlikka bo'lgan moyillikni pasaytiradi. Matcha choyimiz bu organizmdagi shlak toksinlarni yuvib chiqaradi. Organizmni to'liq oshqozon osti bezlaringizni, ichaklaringizni tozalab, qabziyatni bartaraf qilib beradi va sizda ich kelishda muammo bo'lmaydi. Inafol mahsulotimiz bu sizdagi gormon, buzilgan gormonlaringizni o'zini normal holatiga tushirishga yordam beradi. Qayta shu vaznni yig'ib olmasligingiz uchun albatta bizning Inafol mahsuloti juda ham yaxshi yordam beradi. Sababi sizdagi ko'tarilgan kortizol gormoni, insulin gormoni, adaptogen gormonlaringizni normal holatiga tushirishga yordam beradi. Bu yerdagi mahsulotlarning 3tasini ko'ryapmiz. Ayni paytda 3tasini bittada iste'mol qilish kerakmi yoki kerakli bittasini iste'mol qilsa ham bo'ladimi? 3tasini baravar iste'mol qilsa, endi albatta rejim bilan o'zini vaqti bo'ladi. Mutaxassislarga bog'lansa, bizning pastda ko'rsatilgan raqamlarimizga bog'lansa, qaysi biri qay paytda ichilishini to'liq ma'lumoti beriladi va bu narsani baravar birga iste'mol qilgandan keyin men sizlarga aytayotgan natijaga erishish imkoniyati yana ham ko'proq bo'ladi. Albatta, faqat Doraslim mahsulotidan o'zini foydalansa ham bo'ladi. Ya'ni yog' eritishga juda ham yaxshi yordam beradi. Lekin yog' eritganingiz bilan siz organizmingizdan o'sha erigan yog'larni chiqarib tashlamasangiz yoki gormonlaringizni normal holatiga olib kelmasangiz, buni nazorat qilmasangiz, siz qayta yana semirib ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning uchun bizda bu 3 ta kompleks mahsuloti baravar iste'mol qilinsa, juda ham zo'r natija bo'ladi va qayta semirmaslikka sababchi bo'ladi. Mahsulot iste'mol qilinishni boshlagandan keyin qancha muddat ichida natijani sezish mumkin? Uzog'i bilan 1 hafta 10 kunda sizga natija sezilishni boshlaydi. Albatta, lekin ba'zi bir mijozlarimiz 10 kun, 15 kun davomida iste'mol qilib natijani ko'rgandan keyin orada to'xtatib, 1 kun ichib, 1 kun ichmasdan shunaqa holatlar kuzatiladi-da, keyin orada bizga telefon qilib, boshida yaxshi natija olgandim, nimagadir mana уже 1 hafta bo'ldi yoki 1 oy bo'ldi, men natija ko'rmayapman. Sababini so'rasak, birda ichadi, birda ichmaydi, birda vaqti bo'ladi, birda ish bilan bo'ladi. Shuning uchun bir xil paytda ichmaganligi sababli bu vazn tashlash to'xtab qolish imkoniyatiga ega bo'ladi. Imkon darajasida sizga aytilgan vaqtida iste'mol qilsangiz, shu narsani nazoratga olsangiz, siz xohlayotgan natija albatta bo'ladi. Ushbu mahsulotni iste'mol qilish mobaynida parhez ham tutish talab etiladimi? Parhez deganda unaqa kuchli parhez talab qilinmaydi. Uy sharoitida tayyorlangan barcha ovqatlarni iste'mol qilsa bo'ladi. Faqatgina gazli ichimliklar, achchiq sho'r narsalar, alkogol mahsulotlari yoki bo'lmasam haddan tashqari yog'li ovqatlar deyarli iste'mol qilmaganingiz ma'qul. Yog'li ovqatlar deganda uyda ham yog'li ovqatlar tayyorlashimiz mumkin. Ana o'sha yog'li ovqatni yog'sizroq qilib suzib yesangiz bo'ladi albatta. Albatta, bu mahsulotni yoshi chegaralanganmi? Ya'ni yoshi kattalar va yoshi kichkinalar ham ichishi mumkinmi? Albatta bo'ladi, sababi bizning mahsulotimiz 100% tabiiy mahsulot bo'lgani uchun 10 yoshdan boshlab 90 yoshgacha bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Ayni damda bizda kuzatayotgan bo'lsangiz, juda ham ko'p yoshlarimizda ortiqcha vazn bilan muammo bor. Ya'ni shu 10, 15, 20 yosh atrofida juda ham ko'p ortiqcha vazn yig'ilgan bizga murojaat qilishadi. Ota-onalari farzandimda ortiqcha vazn bor deb. Bu ortiqcha vaznga birinchi navbatda sabab o'sha gormon buzilishi hisoblanadi. Albatta, ushbu mahsulotimiz sizni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 44 04 raqamlariga murojaat qilib, bemalol mutaxassis bilan bog'lanishingiz mumkin. Eslatma tariqasida aytib o'tamiz, mutaxassis bilan bog'lanish va ularning fikrlarini, tavsiyalarini, maslahatlarini olish mutlaqo bepul hisoblanadi. Shu bilan birga agarda ushbu mahsulot sizni qiziqtirib, xarid qiladigan bo'lsangiz, uyingizgacha yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul hisoblanadi, ya'ni yetkazib berish jarayonida sizdan hech qanday pul talab etilmaydi. Va bilasizmi, aynan ko'pchilik insonda mana shu holat kuzatilsa kerak, aynan qandaydir bir stressga tushgan paytlarda ko'p yeyish holati kuzatiladi va shuning natijasida ham semizlik kelib chiqadi. Aynan stressga tushgan paytda yeyish aslida qanchalik to'g'ri?
Endi bu albatta noto'g'ri, lekin biz buni ayol kishi ayniqsa nazorat qila olmaydi. Muammo bo'ladi har xil. Uydagi muammo, ishdagi muammo, tashvishlar, asab buzarliklar bu narsada ko'pincha insonda shirinlikka bo'lgan moyillik ortadi. Va bu narsani biz nazoratga olmasak, endi albatta uni nazorat qilish ozgina murakkabroq, lekin nazoratga olmasak bu ortiqcha vazn yig'ilsa yig'iladiki, o'zidan o'zi kamayib qolmaydi. Va albatta ortiqcha vazn yig'ilgandan keyin insonda sog'lig'ida muammo bo'ladi, bo'g'im kasalliklari kelib chiqadi, oyoqda nagruzka bo'ladi, tizzalaringizda og'riqlar kelib chiqadi, jigaringizni yog' bosadi, oshqozoningizni yog' bosadi va o'zingizda sog'lig'ingizda ortiqcha muammoni keltirib chiqarasiz. Va ayniqsa mana shu ortiqcha vazn sahr kasallikka moyillikni orttiradi. Albatta, umuman olganda xalq orasida shunday gaplar ham yuradi. Hech qanday ovqat yemasa ham, ya'ni ko'p parhez tutsa ham, sport bilan doimiy ravishda shug'ullanadigan yurtdoshlarimizda ham afsuski semizlik kuzatiladi. Aslida semizlik irsiy ham bo'lishi mumkinmi? Semizlik irsiy deb bo'lmaydi. Endi suyagi yirik insonlar bo'ladi tabiatan. Ota-onasida suyak yirik bor yoki bo'lmasam biron bir yaqinlarida bor. Ulardan o'sha bo'y balandligi yoki suyagi yirik bo'lib tug'ilgan holatlari bo'lishi mumkin, lekin semizlik bu irsiy bo'lishi kamdan kam holatlarda uchraydi. Asosan semizlik bu o'sha kam harakatlikdan, noto'g'ri ovqatlanishdan, gormon buzilishidan kelib chiqadi. Ba'zi insonlarda esa buning aksi bo'ladi, ya'ni qancha ko'p ovqat iste'mol qilsa ham ularda semizlik kuzatilmaydi, ya'ni har doim o'z holatini o'z holicha saqlab qolishadi. Bunga sabab nima? Endi bunga sabab u o'zi tabiatan oriq inson bo'lishi mumkin. Ya'ni qancha yesa ham semirmaydigan insonlar bo'ladi, to'g'ri bu gapingiz. Bu ota-onasi shunaqa ozg'in odam bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ichida gijja qurtlar paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu yoshligidan bo'layotgan bo'lishi mumkin. Shuni sababidan ham qancha yesa ham semirmaydigan insonlar bo'ladi. Bizga ham murojaat qilishadi. Bizda faqat mahsulotlar ozdiruvchi emas, kompaniyamizda, ya'ni bizda ozdiruvchi mahsulotdan tashqari o'sha gijja qurtlarni tozalab beruvchi mahsulotlar ham bor. Ana o'sha gijja qurtlarni mahsulotlariga bizga mijozlar aloqaga chiqishganda aytadi, qancha ko'p ovqat yesam ham semirmaydi yoki bolalari qancha ko'p ovqat yesa ham umuman o'sha kerakli vaznni yig'a olmaydi, o'smaydi yoki rivojlanmay qoladi. Bunga sabab o'sha ichidagi parazit qurtlar. Parazit qurti bor insonlar bu albatta semirishga moyilligi juda ham past bo'ladi. Aynan ozg'inlikning asosiy sabablaridan biriga bu parazitlar sabab bo'lishi mumkin. Albatta parazit qurtlar bu ko'p narsaga sabab bo'lishi mumkin. Organizmingizda parazit qurtlar bor ekan, sizda sog'lig'ingizda juda ham katta o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni sizda terida har xil toshma dog'lar ko'payadi, og'izdan noxush hid kelishi boshlaydi, uyqu buzilishi bo'ladi. Bo'g'imlarda har xil kasalliklar, og'riqlar shu gijja qurtlardan kelib chiqadi. Sababi gijja qurtlar u bitta joyga tuxum qo'ymaydi. Oshqozon, jigar, ichak har bir organizmga joylashib o'zini tuxumlarini qo'yadi. Eng yomoni miyani orqa qismiga ham joylashadi-da, sizda miyada joylashgan xotira va nerv tomirlaringizni ham shikastlab qo'yadi. Ba'zi bir insonlar juda ham asabiy bo'ladi. Ba'zi bir yoshlarda juda ham ko'p stressga moyilligi ortadi, injiq bo'ladi. Bularning hammasi shu parazit qurtlarning ta'siridan ham yuzaga keladi. Imkon darajasida organizmni shu parazit qurtlardan tozalab turish bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Aynan parazit qurtlar organizmda bor ekanligini belgilari dastavval qanday bilinadi? Parazit qurtlarning avval belgilari bu birinchi navbatda og'izdan so'lak oqishi, kechalari tish g'ichirlatishi, uxlagan paytida yoki bo'lmasam yosh bolalar ko'pincha bir joyda yotib uxlay olmaydi, ag'anab yotadi. Ba'zi bir bolalarda, hattoki yoshi o'spirin yoshdagi insonlarda ham, bolalarda, qizlarda ham siyib qo'yish kasalligi bo'ladi. Enures kasalligi deyiladi. Bu kasallik ham o'sha parazit qurtlarning organizmda borligidan dalolat va yuzlariga oq dog'lar tushadi. Shuni hisobidan ham uni bilib olsa bo'ladi organizmda parazit qurtlar borligini. Albatta, agarda sizda ham mana shu kabi holatlar kuzatilayotgan bo'lsa va yoki sizning yaqinlaringizda bo'lishi mumkin, farzandingizda kuzatilayotgan bo'lishi mumkin. Shunday ekan, hozirroq pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 44 04 raqamlariga murojaat qilib mutaxassis bilan bog'lanishingiz mumkin. Yana bir marta eslatma tariqasida aytib o'tamiz, mutaxassis bilan bog'lanish va ularning maslahat tavsiyalarini olish mutlaqo bepul hisoblanadi. Shu bilan birgalikda sizlar uchun qulaylik jihatlaridan biri erkaklar bilan erkak mutaxassislar, ayollar bilan ayol mutaxassislar bog'lanishadi va sizdagi barcha holatlar qarab mahsulotlarni tavsiya qilishadi. Agarda mahsulotlar sizni qiziqtirib sotib oladigan bo'lsangiz, uyingizgacha yetkazib berish mutlaqo bepul hisoblanadi, ya'ni yetkazib berish jarayonida sizdan hech qanday pul talab etilmaydi. Aslida semizlik qachon xavfli bo'lishi mumkin? Aslida semizlik bu haddan tashqari ortiqcha vazn yig'ilganda bo'ladi. Mana misol uchun aytaylik, meni bo'yim 1.63.
lekin vaznim 90 kilodan ziyod. Mana bu narsa juda ham katta sog'liqqa ta'sir qiladi. Sababi mani bo'yimga nisbatan vaznim kamida 1.63 bo'lsa, menda 60 yo 65 kilogramm vazn bo'lishi kerak aslida. Lekin menda 90 kilodan ziyod vazn bo'lgan paytda sog'lig'imga juda ham katta ta'sir ko'rsatgan. Bulardan birinchi navbatda bo'g'imlarga nagruzka tushgan, ya'ni og'riq. Tizza bo'g'imlarda og'riq bo'lgan, harakat sizda kamayadi. Nisbatan og'riq bo'lgandan keyin siz o'zingizni ayab harakatni kamroq qilasiz. Harakat kamroq qilganingiz hisobiga siz yana o'sha vazningizga vazn qo'shib boraverasiz va bu narsa juda ham ko'p sog'lig'ingizga zarar beradi. Jigaringizni yog' bosadi, oshqozoningizni yog' bosadi. Har bir organni yog' bosgandan keyin o'sha organizm ishlash faoliyati sekinlashib qoladi. Bizning har bir organizm yaxshi ishlashi uchun uni ishlash faoliyatini biz to'g'ri nazoratga olishimiz kerak. Ya'ni yog' bosgan yoki xolesterin tromb yig'ilgan bo'lsa tomirlaringizga, bunda qon aylanish sistemasi ham buziladi. Qon aylanish sistemasi buzilgandan keyin miyaga kislorod yetib borishi sekinlashadi va miyada qon aylanishi yaxshi bo'lmagani hisobiga infarkt, insult kasalliklari ham ayni shu semizlikni asoratlaridan kelib chiqadi. Albatta, va shu o'rinda menimcha yana bir marta mahsulotlarni tavsiya etib o'tishingiz, shu bilan birgalikda tarkibini yana bir marta tanishtirib o'tsangiz, menimcha hozir endigina ekran qarshisiga o'tirgan yurtdoshlarimiz uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Juda ham yaxshi. Bizning Doraslim mahsulotimiz yoki bo'lmasa matcha choylarimiz hammasi bular tabiiy mahsulotlar, ya'ni dori vositasiga kirmaydi. Bular hammasi biologik aktiv qo'shimcha. Doraslim mahsulotlarimizda giyohlar hamda vitaminlar qo'shilgan, sababi ozayotgan paytida odamda kerakli vitaminlar chiqib ketadi. Ya'ni sizda organizmda yog' erishi boshlagandan keyin yoki ishtahasizda pasaygandan keyin organizm o'ziga kerakli vitaminlarni yo'qotishni boshlaydi. O'sha vitaminlar yo'qolmasligi uchun bizning Doraslim mahsulotimizda juda ham yaxshi vitaminlar qo'shilgan. Ana o'sha vitaminlar kun davomida sizga kerakli energiyani beradi, kun davomida sizni tetik ushlab turadi va ochlik hissini bloklab qo'yadi. Siz ochlik nimaligini tushunmaysiz. Kun davomida ovqat yeysiz albatta, lekin nisbatan kamayadi. Ya'ni siz ilgari bir kosa ovqat yegan bo'lsangiz, bu mahsulotni iste'mol qilgandan keyin yarim kosaga ham qorningiz to'yadigan darajada bo'ladi. Doraslim bu sizdagi organizmdagi ortiqcha yog'larni eritib beradigan bo'lsa, bizning matcha choyimiz bu organizmda yig'ilgan shlak toksinlarni, oshqozon ichak faoliyatini, ishlash faoliyatini yaxshilab, qabziyatni bartaraf qiladi va shlak toksinlaringizni yuvib chiqaradi. Inafol mahsulotimiz bu organizmda buzilgan gormonlarni, ya'ni adaptogen gormoni, insulin, kortizol gormonlaringizni tiklashga yordam beradi. Kortizol gormoni ko'tarilganda insonda qorin sohasida ko'proq yog' yig'ilishi boshlaydi va harakatingiz nisbatan kamligini hisobiga bu уже oyoqqa nagruzka beradi. Javob uchun minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli yurtdoshlar, agar sizni ham ushbu mahsulotlar qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 44 04 raqamlarga hoziroq murojaat qilishingiz mumkin va ushbu mahsulot haqida yana ko'plab ma'lumotlarni aynan mutaxassislarning o'zlaridan olishingiz mumkin. Mutaxassis bilan bog'lanish, ularning fikrlarini, maslahatlarini olish esa mutlaqo bepul hisoblanadi. Va bilasizmi, ko'pchilik yurtdoshlarimizda shunday qo'rquv ham bo'lishi mumkin. Tez muddat ichida tez vazn tashlash aynan organizmga xavfli tomonlari ham bor degan qo'rquv ham bo'lishi mumkin. Aynan bu aslida qanchalik to'g'ri? To'g'ri, albatta bu narsa sog'liq uchun xavfli bo'lishi mumkin, lekin siz ozmoqchi bo'layotgan mahsulotni agar to'g'ri tanlagan bo'lsangiz, sizni sog'lig'ingizga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Aynan nima uchun men o'zim bu mahsulotni iste'mol qildim? Sababi bu Doraslim mahsulotni o'zi yog'larni eritsa, erigan yog'laringizni matcha choyimiz organizmingizdan chiqarib beradi va shlak toksinlaringizni yuvib chiqaradi. Gormonlaringizni normal holatiga keltirish uchun Inafol mahsuloti yordam beradi. Bu mahsulotlardan foydalanganingizdan keyin sog'lig'ingizga hech qanaqa zarar yetmaydi. Men o'zim ham bir oyning ichida 10 kilodan ziyod vazn tashladim va men o'zimda sog'lig'imda hech qanaqa o'zgarish sezganim yo'q. Qaytanga shu vaznlarni tashlagandan keyin ortiqcha 10 kilo vazn mendan ketganidan keyin ancha harakatim yengillashdi. Yuzimda tiniqlik bo'ldi, ya'ni ko'pincha mana shu ortiqcha vazn yig'ilganda odamning yuziga har xil dog'lar, toshmalar chiqishi boshlaydi. Sababi qon yaxshi aylanmagani hisobiga. Qon yaxshi aylanganidan keyin sizda organizmingizda ham o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni yuz tiniqlashishi boshlaydi, sochlaringizda o'zgarish bo'ladi, ya'ni soch yaltirashi yuzaga keladi, soch to'kilishi to'xtaydi. Ortiqcha vazn bu narsalarga ham sababchi bo'ladi. Umuman olganda bugungi kunda ko'pchilik aynan semishga qarshi kurashish mobaynida ko'plab mahsulotlarni iste'mol qilishadi va afsuski buning hech qanday foydasi bo'lmaydi. Shu sababli ham aldanib qolishlari mumkin bo'ladi. Ushbu mahsulotni esa bizlarni tomosha qilayotgan yurtdoshlar uchun foydali va shu bilan birgalikda qalblarida umidni paydo qila oldi desam albatta xato bo'lmaydi. Bu mahsulotni qayerdan topishlari mumkin? Bu mahsulotni albatta bizlarga shu pastdagi ko'rinib turgan raqamlarga aloqaga chiqsangiz, bizning mutaxassislarimiz sizni nazorat olishadi va sizni holatingizdan kelib chiqib kerakli kurs
sizga taqdim etishadi va shu kurs davomida siz mutaxassis bilan bemalol bog'lanib, gaplashib, o'zingizga kerakli savollaringizga javob olib turishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu konsultatsiya bizda bepul bo'ladi. Bemalol bog'lanib, hattoki meni so'rasangiz, meni ham ulab berishadi. Men o'zim sizga qanaqa foydalangan bo'lsam, xuddi shunaqa foydalanish tartiblarini tushuntirib o'taman va xudo xolasa, men erishgan natijaga siz ham erisha olasiz. Albatta, buni harakatni to'xtatmagan holatda endi baribir ozish bu nafaqat sog'liq uchun, hattoki o'zingizni chiroyingiz uchun ham kerak bo'ladi. Qaddi-qomatingiz joyida bo'lsa, o'zingiz xohlagan kiyimlarni bemalol kiya olasiz. Endi men o'zimda ortiqcha vazn bo'lgan paytda bilardim qanaqa kiyimlar kiyib yurishimni. Hali ham baribir bu vaznni tashlashga to'xtab qolganim yo'q. Hali men o'zimdagi o'sha 20 kilodan ziyod vaznni tashlashim uchun aynan shu mahsulotlardan foydalanaman. Xohlasangiz bizga aloqaga chiqing, men bilan birga kurs davom ettirishingiz mumkin. Ushbu mahsulotlarni dorixonalardan ham sotib olish mumkinmi? Yo'q, albatta dorixonadan sotib olish mumkin emas. Sababi biz dorixonaga berganmiz bir paytlar, lekin dorixonada sizni bizani konsultatsiyamiz kabi konsultatsiya sizga berilmaydi. Ya'ni sizni muntazam nazorat qilib turmaydi. Aytaylik, sizda qanaqadir savol tug'ildi yoki sizda qanaqadir muammo bo'lib qoldi. Siz kimga murojaat qilasiz? Dorixonaga yugurib borganingiz bilan u sizga u ma'lumotni bermaydi. Shuning uchun bu mahsulotni biz o'zimiz nazoratga olgan holatda har bir mijozimizga uyigacha bepul dostavka bilan yetkazib beramiz. Albatta, hurmatli yurtdoshlar, agar ushbu mahsulotlar sizni qiziqtirgan bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 4404 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin va o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Va bilasizmi, aynan ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunda bir oyda 15 kilogramm vazn tashlash mumkin, 20 kilogrammgacha vazn tashlash mumkin kabi reklamalarga afsuski ko'zimiz tushadi va mana shunday holatlarda insonlar ko'pchiligi aldanib qolishadi. Aslida bir oy vaqt mobaynida 15 kilogrammgacha vazn tashlash qanchalik rost? Albatta, buni ham nazoratga olsa bo'ladi. Sababi aytganimdek, boya o'zim ham 10 kilodan ziyod vaznni bir oy davomida tashladim. Lekin bu uchun men dori ichibman yoki mahsulot qabul qilyapman, bo'ldi. Men hamma narsani yesam bo'ladi, harakat qilsam, harakat qilmasam ham uyda yotib shu mahsulotni iste'mol qilsam ham ozaman degan tushuncha bu noto'g'ri. Sababi baribir siz ozgina o'zingiz ham yordam berishingiz kerak organizmga kerakli vaznga ega bo'lishi uchun. Bu uchun bizning mahsulotlarni foydalanasiz. Yeyish mumkin, ichish mumkin bo'lmagan mahsulotlarni biz sizga aytib o'tamiz. Ana o'sha narsalarni nazoratga olasiz. Kechqurun ishdan bo'shagan paytingizda 10 ming qadam kamida yoki 5 ming qadam kamida harakat mashqlarini qilsangiz, yurib siz bemalol o'zingizdagi o'sha 10 kilodan ziyod vaznni tashlab olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shu bilan birgalikda sizlar uchun qulay jihatlardan yana biri, ushbu mahsulotlarni sotib olganingizdan keyin shunchaki siz bilan bog'lanish to'xtatib qolinmaydi, ya'ni har haftada bir kun belgilanadi va aynan mana shu kun mobaynida har hafta siz bilan mutaxassislar bog'lanib turishadi, sizdagi natijalarni, holatingizni so'rab, doimiy ravishda sizning ahvolingizdan, sog'lig'ingizdan xabardor bo'lib borishadi va aynan holatingizdan kelib chiqqan holda sizlarga doimiy ravishda maslahatlarni berib borishadi. Ya'ni siz har doim mana shu mahsulotlarni iste'mol qilish mobaynida mutaxassislarning nazorati ostida bo'lasiz. Va bilasizmi, bugungi kunda ko'pchilik aynan operatsiya qilishni ham tanlashadi. Bu organizm uchun qay darajada zararli? To'g'ri gapingizga qo'shilaman. Bu organizm uchun zararli tomonlari, ya'ni qanaqa? Misol uchun, hozirgi ko'p paytda ko'pchilik oshqozon kestirish yoki bo'lmasam qorindagi yog'larni oldirish bilan shug'ullanishmoqda va bu insonlar juda ham ko'paymoqda. Bunaqa holatlarda inson sog'lig'iga, salomatligiga zarar bermasligi mumkin. To'g'ri tanlansa, vrach to'g'ri tanlansa, to'g'ri joyga murojaat qilinsa, ya'ni o'zini ishini ustasiga murojaat qilinsa. Lekin u holatda ham baribir insonda immunitet pasayishi holatlari kuzatiladi. Sababi oshqozon operatsiyasini qildirganingizda sizga baribir yeyish bo'lmagan narsalarni to'xtatishadi. Kategorически siz faqatgina suyuq ovqat bilan oziqlanishingizga to'g'ri keladi. Hattoki go'sht yeyolmay qolasiz qanchadir vaqt muddat. Lekin siz organizmingiz u narsani talab qiladi-ku. Bizning organizm o'sha yeyotgan mahsulotlaringiz bilan, oziqlanayotgan mahsulotlaringiz bilan o'ziga kerakli vitaminlarni oladi. Lekin siz o'sha vitaminlarni organizmga yetkazib bera olmasangiz, tasavvur qiling, sizning sog'lig'ingizda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi. Birinchi navbatda immunitetingiz tushib ketadi, qon aylanishi buziladi, holsizlik, charchoq, uyquga bo'lgan talab oshadi va bu narsa sizni kun davomida, aytaylik, ishlaydigan bo'lsangiz, ishingizdan chekinib qolishingiz mumkin, ishlash sizga qiyinlik tug'dirishi mumkin, harakat sizda deyarli kamayadi, sababi sizda holsizlik kuchayadi. Shuning uchun men sizga undan ko'ra tabiiy ravishda ozishlaringizni tavsiya qilgan bo'lardim.
Albatta, hurmatli yurtdoshlar, agar sizni ham mana shu kabi muammolar qiynab kelayotgan bo'lsa, yana bir marta eslatib o'tamiz, pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 44 04 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin va bu orqali siz mutaxassis bilan bog'lanasiz. Mutaxassisning fikrlarini va maslahatlarini mutlaqo bepul hisoblanadi. Shu bilan birgalikda, agarda sizni ushbu mahsulotlar qiziqtirib sotib oladigan bo'lsangiz, uyingizgacha yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul hisoblanadi, ya'ni sizdan yetkazib berish jarayonida hech qanday pul talab etilmaydi. Umuman olganda, qanday insonlar uchun ushbu mahsulotlar umuman tavsiya etilmaydi? Qanday holatlarda ichish mumkin emas? Tushunarli. Bu mahsulotlarimizni homilador holatda, ya'ni emizikli holatda mumkin emas. Emizikli bo'lganda ham 6 oylik bo'lsa farzandingiz, emayotgan farzandingiz bemalol foydalansangiz bo'ladi. Faqatgina shu emizikli holatda 6 oygacha mumkin emas, homilador paytida mumkin emas va onkologiya o'simligi bor, ya'ni o'simtasi bor insonlarga mumkin emas. Aynan yosh kattalar juda ham qo'rqishadi. Aynan mana shu kabi mahsulotlarni iste'mol qilishda, sababi organizm yosh katta bo'lgani sari afsuski qarib ham boradi. Shuning uchun yosh katta bo'lgan insonlar afsuski bu mahsulotlarni iste'mol qilishda ham qo'rqishadi. Ularga qanday maslahatlarni va tavsiyalarni berib o'tasiz? Endi agar siz tavakkal qilmasangiz, qo'rqib yuradigan bo'lsangiz, o'zingizdagi ortiqcha vaznni siz ko'paytirasiz-ki, o'zidan o'zi kamayib qolmaydi. Siz qo'rquvingiz undan 2 baravarga ortadi. Sababi ortiqcha vazn bo'lgan insonda sog'lig'ida o'sha kasallik, bor kasalligi ham rivojlanib, tezroq jarayonga ko'chishni boshlaydi. Shuning uchun qo'rqmasdan bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizdagi malakali mutaxassislar sizga kerakli kursni taklif qilishadi va shu kurs davomida siz nazoratda bo'lasiz. Sog'lig'ingizda qanaqadir o'zgarish bo'layotgan bo'lsa ham bemalol bizga murojaat qilib, o'zingizdagi qiziqtirayotgan savollarga biz orqali javob olsangiz bo'ladi. Mahsulotimiz 100% tabiiy bo'lgani uchun organizmga mutlaqo zarar bermaydi, o'ziga o'rgatmaydi, doimiy foydalanish bunga talab qilinmaydi. Agar ushbu mahsulotni iste'mol qilib, yetarlicha kurs natijalari tugalangandan keyin yana bir marta semizlik qaytalanishi mumkinmi? Agar qaytalanishi mumkin bo'lsa, bunga asosiy sabab nima bo'ladi? Qaytalanish bo'lganda qaytalanish mumkin albatta, lekin birdaniga qaytalanmaydi. 1 yil, 2 yil davomida bemalol ayta olaman, 2-3 yil davomida sizda bu narsa qaytalanmaydi. Albatta biz inson bo'lganimiz uchun hayotimizda har xil o'zgarishlar bo'lishi mumkin, gormon buzilishlari bo'lishi mumkin, ayollarimiz yana tug'ruq o'tkazishi mumkin yoki qanaqadir jiddiyroq kasallik bilan og'rishi mumkin. Shunaqa holatlardagina qaytalanmasa, bu mahsulotni ichib ertasiga qayta semirib ketish holatlari bo'lmaydi. Yuqorida hammani qiynab kelayotgan bir mavzuga to'xtalib o'tdingiz. Aynan tug'ruq jarayonidan keyin ko'pchilik ayollarda semirish holati kuzatiladi. Bunga sabab nima bo'ladi? Bunga sabab shu gormon buzilishi, ya'ni tug'ruqdan keyin insonda gormon buziladi, kerakli gormonlarimiz bizada semirishga moyillikni orttiradigan gormonlarimiz ko'tariladi, o'zini normal holatida ishlamaganligini hisobiga insonda semizlik holati kelib chiqadi va bu narsani biz nazoratga ola olmaymiz. Sababi emizikli bo'lamiz. Bolani emizgandan keyin inson xohlasa, xohlamasa ko'proq miqdorda ovqat yeyishni boshlaydi va shuni hisobidan ortiqcha vazn yig'iladi. Lekin siz o'sha emizayotgan paytingizda ham bola 6 oydan katta bo'lganda bizga murojaat qilsangiz, biz uni nazoratga olamiz va sizdagi ortiqcha shu ko'tarilgan gormonlaringizni normal holatiga tushirib, sizdagi ortiqcha yig'ilgan yog'larni organizmingizdan chiqarib tashlashga yordam beramiz. Bu uchun albatta pastdagi ko'rinib turgan sizga raqamga murojaat qilsangiz, bizning malakali mutaxassislarimiz sizga kerakli kurs nazarcheniyasini qilib beradi. Aynan tug'ruq jarayonidan keyin ortiqcha semizlikni oldini olish uchun ozgina bo'lsa ham qanday maslahatlarni va tavsiyalarni berib o'tasiz? Albatta bu narsa juda ham oson. Ya'ni to'g'ri ovqatlanishga rioya qilishimiz, ko'proq harakat qilishimiz, kun davomida misol uchun tug'ruq bo'lgan paytida ko'pchilik ayollarimiz baribir bola bilan qo'shilib dam olishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Endi bir gap bilan aytganda to'g'ri ovqatlanish va ko'proq harakat qilish bu sizga juda ham katta yordam beradi. Mutaxassis sifatida bugungi kunda semizlikni oldini olish uchun bizlarni tomosha qilayotgan yurtdoshlarga kundalik tartibda qanday hayot kechirishlari lozim? Mutaxassis sifatida sizga shuni ayta olamanki, siz hozir yeyotgan mahsulotlaringizni yeyishingiz mumkin, lekin uni kaloriyasiga e'tibor qarating. Sababi ko'pchilik to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ymaydi. Ertalablari nonushtaga iloji bo'lsa, qaynatilgan tuxum, pomidor, bodring hozir juda ham arzon u narsalar, pishiqchilik payti shu mahsulotlar bilan oziqlaning. Tushlik paytida o'zingiz yengilroq biron bir ovqat tayyorlab yeng, suyuq ovqat bo'lsa da bo'ladi yoki bo'lmasam kechqurunga imkon darajasida oldidan keyin ovqat
rag'batlanmaslikni tavsiya qilgan bo'laman. Menimcha bugungi ko'rsatuvimiz juda ham foydali, shu bilan birga manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Ayniqsa semizlik bilan kurashayotgan yurtdoshlarimiz uchun siz tavsiya etib o'tgan ushbu mahsulotlar juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman. Keling ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Yakunlash mobaynida ham aynan mana shu mahsulotlar haqida yana bir marta ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p, tushunarli. Qarang, bizani mahsulotimizdan foydalansangiz, xudo xolasa afsuslanmaysiz. Sababi mahsulotimiz aytib o'tganimdek 100% tabiiy mahsulot, tabiiy giyohlardan va vitamin komplekslaridan tashkil topgan. Bemalol bizga pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz, mutaxassislarimiz bog'lanib, sizga kerakli kurs taklif qilishadi va shu kurs davomida nazoratda bo'lasiz. Xavotir olmasdan bemalol bizning mahsulotlarga ishonch bildirsangiz bo'ladi. O'zim sizni nazoratga olaman agar menga bog'lanib tushsangiz va kerakli ortiqcha sizdagi vaznni tashlashga yordam beraman. Mahsulotlarimiz bu bizda Dorasling mahsulotlari, ya'ni kapsula ko'rinishida bo'ladi. Bu organizmingizdagi ortiqcha yog'larni eritishga sizga yordam beradi. Matcha choyimiz bu organizmingizdagi ortiqcha yig'ilgan shlak toksinlarni va qabziyatni bartaraf qilib beradi. Shlak toksinlaringizni yuvib chiqaradi. Inafol mahsulotimiz bu sizdagi buzilgan gormonlarni, ya'ni kortizol gormoni, adaptogen gormoni, insulin gormonlaringiz ko'tarilgan bo'lsa, aynan shu gormonlar bizda ortiqcha vazn yig'ishga juda ham katta o'zini nima desa bo'ladi, sababini teg'izadi. Shu gormonlarni normal holatiga tushirishga sizga juda ham yaxshi yordam beradi. Bemalol bizga murojaat qiling va o'zingizga kerakli kursni biz taklif qilamiz, nazoratga olamiz va ortiqcha vazndan xalos bo'lishga xudo xolasa birga yordam beramiz. Albatta, hurmatli yurtdoshlar, agar ushbu mahsulotlar sizni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi raqamlarimiz 55 kodi bilan 503 4404 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin va bu orqali siz mutaxassis bilan bog'lanasiz. Mutaxassis bilan bog'lanish, ularning fikrlarini, maslahatlarini olish mutlaqo bepul hisoblanadi. Shu bilan birgalikda sizlar uchun qulaylik jihatlaridan biri erkaklar bilan erkak mutaxassislar, ayollar bilan ayol mutaxassislar bog'lanishadi va siz bu orqali o'zingizdagi barcha holatni bemalol aytishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birgalikda mahsulotlar sizni qiziqtirib sotib oladigan bo'lsangiz, uyingizgacha yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul, ya'ni yetkazib berish joyida sizdan pul talab etilmaydi. Bugungi ko'rsatuvimiz ham aynan shu yerda o'z nihoyasiga yetar ekan. Keling ko'rsatuvimiz yakunida bizlarni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarga maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Mana mutaxassis sifatida sizlarga maslahatim, albatta sog'lom turmush tarziga rioya qilsangiz, ko'proq harakat qilsangiz, to'g'ri ovqatlanishga rioya qilsangiz, o'zingizdagi ortiqcha vaznni qayta yig'ib olmaysiz. Agar shu vazn sizda bor bo'lsa, bemalol bizga murojaat qiling. Biz sizga qo'limizdan kelgan yordamni berib o'tamiz. Albatta, hurmatli yurtdoshlar, shu yerda ko'rsatuvimiz yakunlanar ekan. Har doim har qanday vaziyatda o'z sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling deb qolamiz. Yana keyingi sonlarda salomatlik sari bir qadam ko'rsatuvda salomatlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.